они сразу очень быстро перекрыли. То есть журналисты, которые обычным человеческим путем туда добирались, то есть через Ташкент, там дальше... Андижон voqealari chog'ida shaharni tezda yopib qo'yishdi. Odatiy yo'l bilan Andijonga borishga uringan jurnalistlarning juda oz qismi shaharga kira oldi xolos. Aeroport va yo'llar yopib qo'yildi. Men o'sha kunlari noqonuniy yo'llar bilan, O'sh orqali Shahrixonsoy va Qorasuv yo'li bilan Andijonga kirishga muvaffaq bo'ldim. Bu yo'llar jinoiy olam tomonidan nazorat qilinardi. Biz militsiya postlarini chetlab 14 may tongida Andijonga kirib bordik. Namoyish bostirilgan, ammo shahar markazi hali jasadlardan to'la tozalanmagan. Ko'chalarda qon oqib yotardi. Odamlar bir onda g'oyib bo'lib qolishardi. Men andijonliklar bilan telefonlashib, uchrashuv belgilar, ammo borgunimcha bu odamlar hibsga olinardi. Men Andijonda 4 kun bo'lgan bo'lsam, har kuni kamida 3-4 ta shunga o'xshash holatlar yuz berardi. Shaharda dahshatli qo'rquv hukm surardi. Meni blokpostlarni chetlab Andijonga olib borgan haydovchi qo'rquvdan qaltirardi. U kimgadir shahar telefoniga qo'ng'iroq qilib, jim turishibdi, der va dir-dir titrardi. U mendan seni hibsga olishsa, meni aytmaysan-a, deb qayta-qayta so'rardi. Odamlarning ko'zlarida shu darajada dahshatli bir qo'rquv bor edi. Andijon shunday bir nuqta ediki, orqaga qaytish yo'q edi. Andijonga qadar Karimovda manevr qilish imkoni bor edi. U qanchalik ziddiyatli shaxs bo'lmasin, o'z hokimiyatini yaxshilik bilan nihoyasiga yetkazish va tinch yo'l bilan boshqa odamga topshirish imkoni bor edi. Ehtimol, odamlar uni yaxshilik bilan eslashmasdi, ammo O'zbekistonni aytaylik, Qozog'iston yo'ldan olib borish imkoniyati yo'q emasdi. Ya'ni, yakka hokimlik, ammo butkul mustabitlik emas. Men Andijon ko'chalaridagi qon isi anqigan dahshatni yaxshi eslayman. Qaysir daqiqada bu dahshat mening ham ichimga ko'chdi. Bir kuni Andijondagi choyxonada qulupnay yeb o'tirganimni eslayman. Qulupnay juda ham mazali edi, ammo ehtimol bu mening oxirgi marta qulupnay yeyishimdir degan fikr xayolimdan o'tgani yodimda. Andijongacha men Karimovga qaysir ma'noda tushunish bilan yondashardim. Ya'ni Osiyo baribir Osiyoda deb o'ylardim. Ammo Andijondan keyin men inson sifatida Karimovdan nafratlanishni boshladim. Men Andijondaligimda qurbonlar soni ancha ko'paytirib aytilgandi. Tan olaman, men ham o'lgan odamlar sonini Andijondagi manbalarga tayangan holda 3000 gacha deb aytganman. Tan olish kerak. Qurbonlar 3000 emasdi. Yuzlab desak to'g'riroq bo'ladi. Ammo gap qurbonlarning yuzlab yoki minglab ekanda ham emas. Gap buning bir ig'vogarlik harakati bo'lgandi. Andijon hokimiyatidagi turli guruhlar o'rtasida ta'sir uchun kechgan kurashlarning qurboni bo'ldi. Bu islomiy g'alayon emasdi. Bu qaysidir ma'noda xalq qo'zg'aloni edi. Chunki akromiylar xalq orasida mashhur bo'lishgan. Andijonda oddiy xalq uchun ko'p ishlarni qilganlar. Bolalarini o'qishga yuborishgan, tekin ovqat tarqatganlar, xayriya tadbirlarini uyushtirishgan. O'z navbatda odamlar ham ulardan minnatdor bo'lishgan. Ya'ni akromiylar o'ziga to'q, ayni paytda boyligini odamlarning farovonligi yo'lida xarjlagan insonlar edi. Ammo Andijondagi qamoqxonadan mahbuslarni kim ozod qilgani va kim avtomatlarni bo'sh patrollar bilan odamlarga tarqatgani haligacha juda katta jumboq. Farazlar juda ko'p. Mahmud Xudoyberdiyevdan tortib Juma Namangonigacha. Ammo bu farazlarning bari hozircha ochiq qolmoqda. Это остаётся загадкой. Там было много версий, там начиная от Махмуда Худайбердиева там, да, и заканчивая там каким-то там Жумой Намангоним там, да. Но, в общем-то, этот вопрос открыт.